Xo'p akalar, Gentramiz mana ko'rishingiz mumkin, necha yil? 22-yil yilda ishlab chiqarilgan. 23. 23-a? 13700 ga beramiz. Xo'p, nima navorotlari bor buning aka? Navorotlari nulovka. Nulovka? Bizga 22 17 mi yurgan? 47 mi yurgan? Gazlari bor. Bunisi 22 ga 23 ga ko'rdingiz-a? 2014 yılda ishlab chiqarilgan akalar, mexanik 2 pozitsiyasi? Yo'q, 3-chi pozitsiyasi. 3-chi pozitsiyasi. Akalar, Cobalt'imiz 2012 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt ishqibozlariga. Kiraska toza. Lasetti ishqibozlariga 2011 yılda ishlab chiqarilgan kiraskalar toza aka. Akalar, Lasettigimiz mana ko'rishingiz mumkin, 2009 yılda ishlab chiqarilgan. Xo'p akalar, Nexi 3imiz ko'rishingiz mumkin, 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. 22-27 mi yurgan? Benzinda mashina, avtomat? Avtomat. Akalar, 18, xo'p. Nexi 3imiz ko'rishingiz mumkin. Avtomatmi, mexanikami? Mexanika. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarini tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolash mana bunaqa Misr davlati ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar Sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz, bu qismga Gentra, xo'p, Nexus'lar, Cobalt'lardan video qilib tayyorladik. Lasetti'larimiz ham bor, xudo xolisa. Like bosamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Xudo xolisa Andijon moshina bozorida 15-mart xudo xolisa. Variant, bank, barter hammasidan oldi akalar. Xo'p, bugun bilmayman bir 7 qismmikin, 8 qism olvordi akalar. Bugun yetta chiqadi, montajni qilib, xudo xolisa kechga chiqarib yuborishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Like'ni lekin bosamiz, esdan chiqmasin. Kirmucha? Ha. 13700 ga beramiz. Xo'p, nima navorotlari bor buning aka? Navorotlari nulovka. Nulovka? Yurgani qancha? Asa 17 mi yurgan archa balon. Xo'p, tonirovka qilingan. Qulupmi deyman bu? Bo'laveradi. Xo'p, 13000 qanchaga berib yuboramiz buni? 13700 ga berib yuboramiz. 13700 dollarga berib yuboradi. Xo'p, 23 akalar, mana Gentra qora rangda. Metan petani yo'qmi? Yo'q. Yo'q-a? Mashina benzinda. Xo'p, telefon raqam qaysini qo'yamiz? 77-lik 060-07-11. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Variant bank, barter yo'llarichi? Bank. Bank. Naqdga beramiz. Naqdga beramiz-a? Hozirda bermaganimiz bo'lmadimi, agar sir bo'lmasa? Yo'q. Hali ber bozor narx aytmadim. Akalar kaliti ketib qopti. Xo'p, sheriklarda. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Legendasi 23. Xo'p akalar, Gentramiz mana ko'rishingiz mumkin, necha yil? 22-yil ishlab chiqarilgan. 67 mi yurgan. Yumshoq balon, sumka qilingan. Ham gazi bor-a? Gazlari bor ekan akalar. Pult, mult. Xo'p, tangrobga ruxsatchi. Bora? Aha. Polik tasalgan salon, monitorlari tepada mana luk. ABS, kondisioner hamma yo'g'i bor. Yurgani 67 ming ekan akalar. Kiraska toza deyishyapti. Kondisioner, ABS. Kiraska toza. Gentra legenda. Mana bir kasi. 22 ekan.
Metan akalar 100 talik. Ocağın narxı qancha bura? Narxı 15 yarım deyişiyatı ki 15 ke beriladi. Variant bank barterçi? Bank beramiz. Bank orqali kelishamiz. Qancha pulu bari çıkadı? 3000-3500 pulu bari aloqaga chiqa olasizlar. Qaysi nomerni qo'yamiz? 90lik? 624. 0404 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. 22-17 yurgan? Ha, 47 yurgan. Gazlari bor. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Pultlari bor. Mexanikasidan kelar mana jentramiz. 22 ekan. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon nilon qilib bo'lgan, sidinalar shu zavodga olasizcha bar qo'yilgan. 47 yurgan, Pioneer magnetofon. Buni luk yo'q. ABS kondisioner bor. O kompyuter vardı ki amin. Bunun narxı qancha? 13 ming kelishtiramiz. Bank orqali ham kelishamiz, ha? Buni bermaganingiz bo'lmadi naqdga? Bu endi hali endi. Aloqaga chiqsa o'rsin, ha? Kelishtirib beriladi. Toza dizda kiraskani? Toza. Toza. Qaysi nomerni qo'yamiz bunga? 90lik. 624 0404 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. 2014 yilda ishlab chiqarilgan akalar, mexanika 2 pozitsiyasi? Yo'q, 3-chi pozitsiyasi. Kirasklari qanaqa buni? Kapotni uchida, kirilovda bor, ha? Ikkita yerida petno bor. Ikkita yerida petno. Yurgani qancha? 252 ming. 252 ming yurgan. Shunkalari bor eshigida. Eshiklari shumka qilib qo'yilgan, chexol akalar, poliklari qilib qo'yilgan. Metan gazlari ham bor. Kaltiga yo'q mashinani, ha? Kaltiga yo'q. Yo'q, kaltiga deyman. Yo'q-a? Yo'q. Bar akalar, mexanika, magnitofon, polik, chexollari qilib qo'yilibdi mashinani. Oldi ochiqmi? Motor holatiga keladigan bo'lsak, kondisioner motor holatimiz, metan bor, abezlari bor, oldi ust litrlari. $90 bu? $90 metan. Zapaskalari mana, qozonlari ko'rib qo'yasizlar. Narxini qancha deymiz buni? 8500 kami bor. 8500 kelishtiramiz. Variant yo'llarichi, bank, barter yo'llari. Faqat naqd. Naqdga qanchaga bermadingiz bugungi bozor naqdga? 8 tepasiga bo'lsa gaplashaveramiz. 8 tepasida gaplashamiz. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, bermagan. Xo'p, nomeringiz? 95lik. 125. 87-47. 87-47 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Akalar, Cobalt'imiz 2012 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt ishqibozlariga. Xo'p, metan bor ekan, kondisioner. Xo'p, ABS ko'rinyapti. Mashinaning mana oldidan ko'rinishlari. Kiraskalari qayerlarda aka? Orqa kirilovda petno bor ekan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak. 2-chi pozitsiyada bu, ha? Azya. Chexol akalar, nilon polik. Xo'p, yurgani 306 ming tablo, magnitofon. Mana salon. Mashinani mana holati, orqadan ko'rinishlari, Cobalt ishqibozlariga aloqaga chiqa olasizlar. Buni narxi qancha? 8.5 tushib beriladi. Xo'p, variant bank barterchi. Kelishamiz. Variantga qancha puli bor chiqadi? 4000 puli chiqadi. 4000 puli bo'lsa, qancha 6 oyga?
Bank orqali kelishamiz. Nomeringizchi bunga? 91. 91lik? 487. 4488 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz akalar. Bunisi 22 ga 23 ga ko'bultimiz a? 28 ming yurgan. Benzin gazdami? Benzinni yurgan, gaz qo'yib qo'yganmiz. Hali gazni yurgan yo'q. Ha, gazni yurgan yo'q, benzinni yurgan ekan, lekin gaz qo'yib qo'yilibdi akalar. Asha pulida endi bu. Xo'p, 4-chi pakalikni metanlari bor. Xo'p, ABS ko'rinyapti, konditsioner bor. Salon mana akalar, poli tashab qo'yilibdi mashinaga. 28 ming yuribdi. Mashinaning mana holati, orqadan ko'rinishlari. Buni nar qancha? 13 ming? Beriladi. 22 23. 22 23. Toza kiraskan. Variantchi bank barter. Bank bo'ladi. Bank orqali kelishamiz. Buni bermaganingiz bo'lmadimi naqdga? O'zi 13 ham qildi lekin. Aha. 13 ga beramiz. Berib yoramiz, ha? Qaysi nomerni qo'yamiz bunga? 90 lik 624 04 04 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bu ham sizdan, ha? 19. 100 ming yurgan toza. Konditsioner, ABS, gaz, kraskalari toza. Xo'p, avtomat. Xo'p, 100 ming yuribdi mashina akalar. Lilo'ning poli, chexol. Chexol ta'ib olasizlar. Barlari bor, avtomat. Monitorlari. Konditsioner, ABS bor bunda. Bunisi nechi pul hozir aka? 11.5. Berib yuborishimiz 11.5. Xo'p, bank orqali kelishamiz-a bunga ham. Nomeringizni aytib qo'ying yana bitta. 90 lik 624 04 04 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Damas ham bor-a? 22 27 ming yurgan. 22 27 ming yurgan benzinda mashina, avtomat. Avtomat mana, xo'p, Nexia 3imiz akalar. O'zini diska balonlari. Kraska toza? Toza. Salon mana, polik. Benzinda. Narxini qancha deymiz buni? 12.5 kami bor ekan akalar. Ha, variantchi bank barter. Bankni beramiz, variant. Bank orqali kelishamiz ekan. Telefon nomeringiz? 77lik 0711 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Naqdga qanchaga bermayapsiz aka buni sir bo'lmasa? 12 mingga beramiz. Bozoringiz bersin. Xo'p. Xo'p, akalar, Nexia 3imiz. Ko'rishinglar mumkin, 2020-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 88 ming yurgan. Kraska toza, ha? Mexanik ham bu? Mexanik. Yozuvlari bor, propan pakalari. 4-chi pakalikni propanlari bor. 15 diska balon yumshoq, yangi qo'yib qo'yilibdi. Tanirovkaga ruxsati? Bor, 3 oy. Bor, 3 oy. Xo'p, salon mana akalar. Poliklarimiz yaxshidan, nilonim qilib bo'lgan, bar qo'yilgan. Xo'p. Rullarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Ochildi. 4-chi pakalikni propan nechtalik? 48-tali. 48-talik. ABS konditsionerlari bor. Hamma yo'q ishlaydi ekan akalar. Toza kiraska. Toza.
Maske balonları yan var uyda türü. Uyda? Düşmeye. Gelişip olunsa? Haa, haberin abi. Bunu narkı kanca? Bunu 9700 deyip 9.000'e belamız. 9700 ayetli yaptı, 9.000'e belirlendi. Haa, 3-4.000 pulu var ya, nasıl gelip çıkıyor abi. Boring bir 3000 pulu bari 6 ay 1 yil geçe kelishamizmi? Yo'q, 3 ay to'rog'iga. 3 ay to'rog'iga. Uzoq muddat kelmas ekan-da. Uning 4000 pulu bo'lsa qolgan narsa kelishamiz deyishyapti. Nomeringizchi bunga? Nomerim 90lik. 90lik? 143. 0043 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringizni bersin. Akalar 18, xo'p. Next 3'ümüz görüşüyle mümkün. Avtomat mı? Mekanike mi? Mekanike. Hop, görüşüyle mümkün. Kiraskeler çi? Kirasker toza. Kirasker toza. Metanı bor. Diske, sake diske balonla koyulgen. 170 bin yürgen mi? Hop, narkanca bunu? 9 bin. Geliştiremiz. Hop. Variant banki orkali gelişemiz. Banki orkali gelişemiz. Telefon numarız? 90'lik 624 0404 rakamlarına aloqaya çıkıp orası lakalar. Next 3'ümüz mekaniki sake diske balonla koyulgen kobalt hopu olgen akalar. Akalar Lasit digimiz bana görüşüyle mümkün 2009 yılda işlep çıkarılgen. Hop okrayındaki Lasit digimizi azıcır alakalı abzorkulu malumotlarını beramız. Balonları yangi holatda, metalları bor. Kiraskalar qayerlari da? Kiraskalar ikkita detalda bor mana shu yerda. Orqa eshikdami? Sapachogida? Sapachog. Yurgani qancha buni? 532 ming yurgan. Chexol akalar, patolog, bar akalar. Xo'p, poliklarimiz tashab qo'yilgan. Eshik holatimiz. Shunkalar qilingan. Xo'p, shunka qilingan magnitofon. Tanirovka. Xo'p, 18 motor. Pult multlari bor-a? Bor. Kondisioner ishlayaptimi? Ishlayapti. Abezlari bor. Oldi mana, svetrlari. Hamma detallari o'ziniki ekan akalar. Lasetti ishqovozlari aloqaga chiqib orasizlar. Mashina Andijonda turibdi hozirda. Orqani ham ochib. Buni chiroyli. Xo'p, metan 100 talik. Zapaska damkirat. Xo'p, zavodskoy shumkasi. Narxini qancha dedingiz buni, hoj aka? 6800 kelishtiramiz, ha? Ha. Variant yo'llari-chi, bank barter? Bank. Bank orqali kelishamiz. Bugun bermaganimiz bo'lmadimi naqdga? Bo'ldi, bo'lyapti. Qancha? Qilish sir bo'lmasa. 6000 ga bermang. 6 ga berilmayapti hozirda. Qo'shilari ketadi. Telefon nomer qaysini qo'yamiz? 90lik. 90lik 217. 217 06 06 71. 71 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Vodiyga. Vodiyga? Ha, vohadan kelgunchi sotilib ketsa xijolat bo'lib qolyapmiz. Bo'laveradi. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Kiraska toza. Lasetti ishqvozlariga 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Kiraskalar toza aka. Xo'p, Lasettigimiz obzorini boshladik akalar. Xo'p, kiraskalar toza. Bru 6 motor, Bru 8. Metallari bordur. Shunamiz mana. Opa. Bru 8 motor, kondisioner, ABS. Hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q joyida. Toza kiraska? Toza. Sapachog'im yo'q. Yurgani qancha dedingiz buni? 231 ming yurgan. Salon keladigan bo'lsa akalar. Xo'p. Radnoy ham yo'q. Radnoy. Xo'p, sidinalarimiz, barakalar, patolog, mexanika. Xo'p, rul holatlarimiz. Yozib ham bor demi? Shunga punka emas, nakor, rol, pul. Xo'p, metan akalar. Uf. Qalib cho'tayda u. Zapaskalari bor. Narxini qancha deymiz buni aka? 8.5 kelishtiramiz.
Variant yo'llari chi bank barter. Bank bera olamiz aka. Bank orqali kelishamiz. Bugun bermaganingiz qancha? Bugun 81 ga bermadim aka. 8100 dollarga berilmayapti hozirda. Telefon nomeringiz chi? 90 lik. 141 75 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin.